Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan 3 oylik chaqaloqning rivojlanishi haqida so'zlashamiz. Agar 1 oylik chaqaloq, 2 oylik chaqaloq bilan ota-ona muloqot qilib, hali unchalik javob olmagan bo'lsalar, 3 oylik chaqaloq bilan endi xursand bo'lish vaqti keldi. 3 oylik davrida muomala qilishni boshlaydi. Bolada rivojlanish bosqichining birinchisi yakunlanadi. 3 oyga kelib bolaning vazni tug'ilgan paytdagiga nisbatan 800 grammga oshadi. Bo'yi esa o'rtacha 3 santimetrga ortadi. Lekin eng asosiysi o'zgarishlar uning markaziy asab tizimida amalga oshadi. Bu borada ona suti qanchalik muhim ekanligi haqida unutmang. 3 oylik bolaga onaning o'zi massaj qilishi, yengil jismoniy harakatlarni qo'shiq tinglab, shirin so'z ila amalga oshirishi juda foydali bo'ladi. Shu davrda AKDS emlatiladi. 3 oylik bola o'z qo'llari bilan o'ynaydi. Qo'l oyoqlarini tanasidan uzoqlashtira olib, velosiped harakatini bajara oladi. Boshini ko'taradi, tomonlarga qaratadi. Bir necha soniya tana og'irligini oyoqlarda ushlay boshlaydi. O'tkazib ushlab tursangiz, boshini ushlay oladi. Belidan yoniga dumalaydi. Barmoqlari ochiq, narsalarni qo'llari bilan urmoqchi bo'ladi. O'yinchoqlarni ko'proq ushlab turib, shiqillatishga harakat qiladi. Sochingizni yuladi. Barmoqlarini so'radi. A, o, e, i tovushlarini cho'zadi. Qichqiradi, kulishni boshlaydi. Karuselni ursam qimirlaydi, o'yinchoqni silkitsam tovush chiqadi degan o'y paydo bo'ladi. Tizzangizda tura oladi. Yotishdan ko'ra o'tirishni xohlaydi. Yerda yotib dumalashni yaxshi ko'radi. Qo'llari bilan o'ynashni xohlaydi. Shuni ta'kidlab o'tish lozimki, 3 oy bu bola rivojlanish bosqichining eng birinchisi o'tganidan dalolat beradi. Keyingi davr yangi bosqich hisoblanadi. Ana shu bola rivojlanishining o'tish davrida ma'lum qiyinchiliklarga duch kelish mumkin. Masalan, emizish bilan bog'liq bo'lgan qiyinchilik, ya'ni sut yetishmovchiligi kuzatiladi yoki kechalar oldingidan ko'ra ko'p uyg'onishni kuzatilishi mumkin. Buning barisi o'tkinchi va bosqichdan bosqichga o'tish tufayli yuzaga kelgan muammo ekanligini unutmang. Bu davrda chaqaloqlar o'z qo'llari bilan o'ynashni, o'yinchoqni ushlashni o'rganadilar. Birozdan so'ng o'yinchoqlarni og'izga solish odati paydo bo'ladi. Shuning uchun olayotgan o'yinchoqlaringiz organizm uchun xavfli moddalardan tarkib topmaganligiga amin bo'ling. Ko'plab plastik buyumlar tarkibida onkologik kasalliklarni keltiruvchi moddalarga ega bo'ladi. Bolalar o'yinchoqlarni mahsuloti xavfsizligi tasdiqlangan brendlar orasidan olish lozim. Qimirlovchi yorqin rangli o'yinchoqlar. Bu davrda bolada muloqot qilishga ehtiyoji kuch. Shunda qimirlab turuvchi o'yinchoqlar uni suhbat qurishga undaydi. Chaqaloq barmoqlari bilan ushlay oladigan shiqildoqlar. Shiqildoq ushlagan qo'lni qimirlatib o'yinchoqdan tovush chiqishini sezgan bola rosa quvonadi. Arva arg'imchoq, stulchaga o'rnatilgan tovush chiqaruvchi rang-barang o'yinchoq. Bola bu davrda har xil joyga harakat qila olmasligi tufayli o'tirgan yoki yotgan joyi qiziqarli bo'lishi muhim. Bosganda tovush chiqaruvchi o'yinchoqlar, chiyildoq o'yinchoqlar hech bir bolani befarq qoldirmaydi. Qattiq kartonli kitoblar bolaning shu yoshdan boshlab kitobga mehrini uyg'otishi mumkin. Buning uchun unga yoshga yarasha kartonlik kitoblardagi hayvonchalarni, buyumlarni ko'rsatib, nima ekanligini, qanday tovush chiqarishni qiziqarli qilib ko'rsatib bering. Rang-barang tish g'ajigichlar bu davrda chaqaloq uchun eng kerakli o'yinchoq. Shakli katta-kichik bir-biriga kiruvchi o'yinchoqlar, rang va shakli har xil bo'lgan blok va kubiklar bolani aqlini charxlaydi. Bolaning kichik o'yingohi onasi biron ish bilan band bo'lganda bolaning zerikmasligi va aqliy rivojlanishi uchun kerakli o'yinchoq. Rang-barang yumshoq gilamchalar. Bu gilamchalarda dumalab undagi rasmlarni tomosha qilish bu yoshdagi bola uchun juda qiziq bo'ladi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, ma'lumotlarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa va foyda berayotgan bo'lsa, like bosishni va albatta obuna bo'lishni unutmang. Rahmat, salomat bo'ling.